alaykum aziz do'stlar. STM servis elektroskuter ta'mirlash markazi do'stlar. Bizga da elektroskuterimiz kelgan edi. Bu mana shu Pentro modeldan skuter. Buni motorlari, odmotkalari kuyib ketish natijasida kelgan mana shu natijasida kelgan bo'lgan 16 razmerdagi diskamiz. Biz bunga kuchaytirilgan holda 2200 lik motor qo'yib berdik. Motorimiz ko'rinishi 200. Bornilari, hamma narsasini cho'tka qilib ishlaydigan qilib berdik. Miyalarni ham menga 2000 lik kompyuter miyadan qo'yib berdik. O'zini miyasi mana bunaqa bo'lgan, kichkina. Biz kattasidan qo'yib berdik. Kim shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol bog'lanishlaringiz mumkin. Batareykasi 60 ga 28 amperlik bo'ladi. Yo'nalishlari Podyomniklarda qir dalada yurganligi uchun klientimiz kuydirgan ikkita motor qo'ygan bo'lgan, ikkalasi ham kuyib qolgan. Mana shu holda bo'lgan. Shuning uchun bizga murojaat qildi. Biz chiroyli qilib berdik. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol STM servisga bog'lanishingiz mumkin.